Boshlandi. Assalomu alaykum, bizni kuzatib turganlar. Mana arzon narxda Nexia izlaganlarga Nexia legendasidan. Eng yaqin Sonstan bu 2009 2008-yilda ishlab chiqarilgan Sonstan bu. Buni kraskalari. Uslubida ozgina bor, kapotida bor. Keyin 15-20% kraskasi bor. Holati o'ta ideal holatda, balonlar yangi, ishlarini oldi. Ishlar родной o'zini signalida turibdi. Eshiklar taglariga zang tushmagan, eshiklar taglarini ko'rsating. Tomonlarni ko'rsating. Yaxshi holatdagi bechiqim tayyor mashinalar. Keyin orqa bagajlari. Mana o'ta chiroyli holatda orqa bagajlari, mana orqa pollari, ozgina polida zangi bor, boshqa holat shaffof metan. Bu tomondan yonboshlarni ko'rsating. Bu mashinamizni narxi, xo'sh, 4000 dollar kami bor. 2000 dollar puli borga 6 oygacha nasiya qilib beramiz. Naqd pulga kelganlarga yo'li bilan qilib kelishib beramiz. Manzilimiz Bog'ot tumani, o'sha mostdan tushib kelganda Bag'rishton yo'nalishida metan установка ustaxonani oldida.